İyi. Assalomu alaykum, Palon O'zbekiston TikTok muxlislari. Sizlar Tailanddamiz yo Indoneziyada deb o'ylamanglar. O'zimizni mana Farg'ona viloyatidamiz. Bu daraxt Palonya mo'jiza daraxti deyiladi. 20-25 aprel kuni ekkandik, mana bo'ylari 5 metr 7 metrgacha yetgan. Kimdan kim Palonya biznesga qiziqadigan bo'lsa, buni 1 kub yog'ochi hozirgi kunda 200 dollardan 800 dollargacha sotilyapti. Palonya daraxtida nima ishlab chiqariladi desa, asosan mebel daraxtlari ishlab chiqariladi. 5 yilda o'rtacha hisoblaganingizda, asl daraxtda esa 5 yil bo'ladi hisoblanadi. 5 yildan keyin ashqalar sizdan yetmasib qoladi. Ichkanlarini ham ko'ringlar. Va holatda juda chiroyli holatda. Palonya qiziqadiganlar, kanalga obuna bo'lib ketasizlar, mana TikTokga bittadan podpisa qilib like bosib qo'yinglar. Keyingisida zo'r video chiqaramiz, 5 yil chiqaramiz. Sog' bo'linglar.